Alp Motors. Mana showroomda ertalabda qizilini ko'rsatuvdik. 2 tonnali 2 kubli samosval variantini. Qo'qondan, Beshariq tumanidan mana kelib, xuddi o'sha reklamada ko'rishganini xarid qilishyapti. 2 tonnali qizili samosval variantda Leon modelimiz 2 kubli bo'ladi. Yaxshi tomoni, yukini o'zi ag'darib ko'taradi. Beshariqli akalarimiz kaska qo'shimcha futbolkalar berib, mana yonlarida yangi akkumulyator qo'yib beramiz. Mana shu ko'tarilgan holatda. Ko'tarilganda mana orqa крышка si o'zi ochilib, yuki tushib kelaveradi. 2 kubli original Zongshu motorlarda. Olgan xaridlari, chiroyli xaridlari qulluq bo'lsin haydovchilarga. Mana bu yerda mana 3 tonnali modelimiz ham bor. 3 tonnali 2 kubli qo'sh balon. Bu ham samosval. Manalar, akalar, zavoddan to'g'ridan to'g'ri mana motorlar yig'ib qo'yilgan. Qanaqangi rangi kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu to'g'ridan to'g'ri zavoddan bo'ladi. Telefonlarda telefon raqamlarini qolgizib qo'yamiz, bemalol telefon qilaverasizlar.